koronavirusni yengish uchun uning qanday tarqalayotganini bilish zarur. Test koronavirusni to'xtatishning eng muhim yo'li. Test kimda virus borligini, oldin kimda virus bo'lganini va tarqalishi oldini olish uchun kimni ihotalash zarurligini aytadi. Koronavirusni aniqlashning ikki testi bor. Birinchisi burun surtmasi. Bu virusni yaqinda yuqtirgan, ammo simptomi yo'q, o'zini yaxshi his qilib turgan odamdan olinadi. Agar sizga yuqqan bo'lsa, ihotalanib davolanasiz va siz kontaktda bo'lgan insonlar ham topilib test qilinadi. Janubiy Koreya va Germaniya boshidanoq ko'p sondagi odamlarni test qilishni boshladi va buning nafi ko'ringandek. Bu mamlakatlarda o'lim holatlari past qolmoqda. Britaniyaga o'xshagan mamlakatlar kunlik testlar sonini ko'paytirishga harakat qilyapti. Ammo ko'p sonli test hozir oson emas. Bir kunda minglab test natijalarini chiqarish uchun to'g'ri kimyoviy moddalar, to'g'ri ekspertiza, yetarli sondagi laboratoriyalar talab qilinadi. Ikkinchi test siz koronavirusni oldin yuqtirgan yoki yuqtirmaganingizni tekshiradi. Bu qon tarkibida COVID-19 ga immunitet ishlab chiqishda muhim bo'lgan aksil tanalarni qidiradi. Afsuski, hali dunyo bo'ylab ishonchli aksil tana testlari yo'q. Agar biz koronavirusga qarshi immunitetimiz borligini bilganimizda ishga qaytishimiz oson bo'lardi. Agar ko'pchilikda immunitet bo'lsa, mamlakatlardagi karantinlarni xavfsiz bekor qilish mumkin. Ammo hali olimlar insonlarga immunitet beradigan vaksinani ixtiro qilgunlaricha test pandemiyani tushunish va to'xtatishning muhim vositasi bo'lib turadi.